qonunchilikka muvofiq shaxs vafot etganda uning oila a'zosiga yoki dafn marosimini o'tkazgan shaxsga pensiya hisoblashning bazaviy miqdorining 4 baravari miqdorida dafn nafaqasi to'lanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga asosan joriy yil 1-apreldan boshlab pensiya hisoblashning bazaviy miqdori 347 ming so'm deb belgilangan. Yuqoridagidan kelib chiqib dafn nafaqasining miqdori hozirgi kunda 1 388 ming so'mni tashkil etadi.